Сезонный aksiyalarimizni boshladik. Erta bahorlarda maza qilib kiyib yurishinglar uchun mana shu Pekin фабричный bo'lgan ветровка larimizni sizlar uchun aksiyaga atigi 139 mingdan qo'yib yubordik. Ko'rib turganinglardek, to'rt xil расцветка da, orqalari капюшонка li. Размер larga keladigan bo'lsak, L dan 1XL gacha. 139 minglik aksiyalarimizni ichiga, go'zallarim, mana shu Pekin фабричный bu yilgi ayni trenddagi nimchalarimizni ham o'z ichiga oladi. Bu nimchalarimiz oddiy nimcha emas, kiyganinglarda ustinglarda shunaqa chiroyli, богатый bo'lib turadi. Hamma joylariga вышивка lar urilgan. Размер larga keladigan bo'lsak, размер lari standart. Такой нежный qizlarimizni ham unutganimiz yo'q. Mana shu kalta nimchalarimizni ham скидка ga qo'ydik. Bu hali hammasi emas, go'zallarim. Sizlar uchun Pekin фабричный bo'lgan yangi kolleksiyada kelgan плотный matosidan bo'lgan вязаный nimchalarimizni ham, qizlarjonlar, ko'rishinglar mumkin. Buni ikki xil fasonda olib kelganmiz: oldi uchburchak yoqali hamda dumaloq yoqali. Bularni ham aksiya narxida atigi 139 mingdan xarid qilib olib ketsanglar bo'ladi. Размер larga keladigan bo'lsak, размер lari standart. Qizlarjonlar, 12 ta viloyatga ham доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Shu pastdagi qoldirgan raqamlarimizga bemalol Telegramdan murojaat qilsanglar bo'ladi. Qizlarjonlar, 139 minglik aksiyamizdan foydalanib olinglar, sonlari juda ham cheklangan. Hammanglarni Zamira Collection do'konimizda kutib qolamiz.